Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Bizlarni kuzatib borayotgan obunachilar, hammalaringni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi videomiz ko'rib turganlaringizda yozuv o'qidlaring, kontraktga pul yo'q yoki kontraktga pul qayerdan olaman degan deb nomlanadi. Sababini aytaman, chunki yana bugungi kunda aytaylik, hozir 25-iyul kunida juda ham ko'p yurtdoshlarimiz o'sha universitetlarga topshirishdi dokument, o'qishga kirishdi. Именно очное отделение, ya'ni ki har kunlik qatnab o'qiydigan o'qalarimiz kirishdi. Oldinda zavochnilarni ekzameni kutib turibdi. Shunday hozir holat bo'libdiki, shto ochniga tayyorgarlik ko'rgan, ochniga kurs olgan, ochniga dokument yig'gan, ochniga o'qishga kiraman deb yurgan o'qalarimiz zavochniga topshirishga qaror qilyapti. Ko'plar keyingi yilga qoldirishga qaror qilyapti. Men ana shu masalada bir gapirib o'tishga qaror qildim, hammaga murojaat qilib, chunki ko'plar telefon qilib yozib yoki oldimga kelib aka pulim yo'q, bu yil kirmoqchimasman, yana yil kirmoqchiman yoki okay, zavochniga pulim yetadi xolos, ochniga yetmaydi degan ukalarimiz ko'payib ketyapti. Hammalaringa murojaat shundayki, shu kontraktga qayerdan pul olaman degan savolga masalaga o'z harakat qilaman javob berishga. Bizda ya'ni musulmonchilikda o'zbek oilalarda shunday holat bo'ladiki, shu ishlagan puli 30 mingmi, 40 mingmi, 50 mingmi hammasi bolani o'ziga tegishli emas. Bu yaxshi, yomon yoki bilmayman qanday, har kim o'zi hal qilib olsa, no haqiqat shundaki, bola 40 ming oylik olsa, shundan 5 mingini yoki 10 mingini o'ziga ishlatishga qo'rqadi. Yoki mumkin emas, yoki o'ylab ko'radi, ishlatsam bo'larmikan, yo'q. Birinchi muammo shunda. Eng katta muammo mana shunda. Maslaga bitta sir aytaman, shu meni ota-onam 20 yoshga to'lganimda, 20 yoshga kirganimda menga mustaqillik sovg'a qilishgandiki, vot o'g'lim endi ishlayapsan, ishlagan pulingni xohlagan joyinga ishlat. O'qishga kirasanmi, mashina olasanmi, boshqa davlatga o'qishga borasanmi, invoys olasanmi yo biznes ochasanmi, nima qilsang qilgin, faqat yomon yo'lga kirma. Bu bir. İkincidan bizi uyga, yani bizi xonadonga faqat yutuqlar olib kelgan. Problema emas. Yutuq. Bir narsaga erishib, uyga shu narsani olib kelgan degan ustanovka qo'yilgandi bizga. Men xohlardimki, Xudo shu hammani imina man ketgan yo'lga boshlasa, yoki aytaylik, biz menga o'xshagan bolalar ko'p juda ham. Mustaqillik ayolga baravaq kirgan bolalar juda ko'p. Men xohlardimki, imina shu mustaqillikka qolganlar ham kirishini. Ot kontraktga pul yo'q deyapsizlar, yoki aytaylik, bu yilgi o'qishni yana yilga qoldirmoqchisizlar. Men sizlarga murojaatim shundayki, sizlar gap kontraktdan emas, gap kontraktni qanchaligida ham emas. Gap faqatgina sizlarni o'zlaringda, sizlarni miyalaringda. Ot qo'lingizdagi pulni hayotingizda birinchi marta shunday holat keldiki, shu pul o'zingizga ishlatishingiz kerak. Ya'niki, o'zingizni o'qishingizga, o'zingizni kontraktingizga, sizlarni miyalaring u narsani qabul qilmaydi. Pulni o'zingizga ishlatish sizlar uchun stress, sizlar uchun bu bir tushkunlik. Vot 35 ming kontrakt to'lashga pul bo'lmasa, zachem vobще Rossiyaga kelib unda? Nimaga keldilar Rossiyaga? O'qishga kelaman deb kelib, 2 yil ishlab, 35 ming kontraktga pul yo'q. Pul har doim bo'lmaydi. Ishlardan chiqmaydilar, chiqmas. Pul har doim yo'q. Bor maqsad, shu maqsadga erishish bor. Tushunyapsizmi? Siz o'ylagan qulay payt hech qachon kelmaydi. O'qishga kirmoqchisiz, 35 ming pulga yetmayaptimi? O'ylaysiz, shu 35 ming oylik olaman, yerdan qo'shaman, bu yerdan qo'shaman, kistamdan naq 35 ming bo'lganda borib kontrakt to'lab o'qishga kiraman. Yo'q, unaqa payt kelmaydi. Ishingizdan chiqmasin. Bu bugungi kunda 20 yoshda, 22 yoshda, 23 yoshda turgan o'qalarimizning holati, situatsiyasida shunday. 35 ming to'lab yoki 40 ming yarim yillik kontrakt to'lab o'qishga kirishga pul yo'q. Pul bor, lekin uni o'ziga ajrata olmaydi, o'ziga ishlata olmaydi. O'ziga ishlatsa gap so'z bo'ladi, savol-javob bo'ladi. Qo'rqadi. Bilasizmi, shunday holat keladi, hozirgi paytda siz 35 ming o'zingizga ishlatib, o'xshab kirish yoki 35 ming o'zingizga ishlatib biznes ochishga qo'rqib turibsiz. Shunday moment keladi, shu 35 ming 3,5 millionga aylanadi. Shu 3,5 million 35 million yoki milliardga aylanadi. Mana aytmoqchi bo'lgan narsam, konkretni
qabul qilish kerak. Qaror qabul qilish kerak. Qo'rqayapsizmi? O'zingizga pul ishlatishga. Значит, ota-onani aytgan yo'lidan chiqmasdan, o'qishingizdan chiqarib ishlaverish kerak. O'rtada yuribsizlar-da, ota-onani aytganidan chiqib o'zingizga ishlatib o'qishga kirmoqchisiz. O'qishga kirib, pul o'qishga kontrakt to'layotgan payt kelganda o'zingizni orqaga tashlab, ota-onani xilos qilishga harakat qilyapsiz. Takoy ikki taraflama. Ko'plar endi shunday, men bilaman o'zi. Mani taklifim sizlarga. Bitta qarori qabul qiling. Kirish kerakmi, kirish kerak. Pul yo'qmi, значит, borib ishlash kerak. Tamom. Yana bir marta aytaman, siz o'ylagan juda qulay moment kelmaydi. Nikogda ne будет самое подходящее время. Keyingi olib qo'yasiz, 1 yildan keyin, 6 oydan keyin, u payt kelmaydi, hech qachon. Qaror bugun qabul qilinadi yo qilinmaydi, tamom. Endi men hozir yomon ko'rsanglar ham, haqorat qilsanglar ham, kommentariyada har xil gap yozsanglar ham yozaverasizlar, menga farqi yo'q. Men bitta fikrimni aytaman. Mening murojaatim ota-onalarga, katta-katta akalarga, opalarga. Farzandingiz o'qishga kiraman deb harakat qilyapti. Mani sizga iltimosim, shu farzandingizga xalaqit emas, yordam bering. Qo'lingizdan yordam berish kelmasa, xalaqitdan bermang. Chunki hayotda inakda ota-onaga farzandlar ham to'g'ri yo'l ko'rsata oladi. Kamgina bo'lsa ham ishonib kamni turtki bering, oldin ketsin. Mayli adashsa ham, mayli bir qo'lidan kelib o'xshamasa ham shu qilgan harakati zato o'g'lingizda tajriba opit bo'ladi. Katta iltimoslardan mani videomni to'g'ri qabul qilasizlar degan umiddaman. Chunki biz juda ko'p bolalarni tayyorladik o'qishga, juda ko'p bolalarni dokumentini yig'dik, juda ko'plarga master-klass o'tdik. No, achinarlisi shundaki, bolalar 6 oylab, 8 oylab harakat qilib, pul terib, rus tilini o'rganib, universitet tanlab, kontraktlarni o'ziga qanchaligini bilib, har xil universitet to'g'risida videolar, kinolar ko'rib, shu moment kelgan paytda bir yordam, bir qo'llab-quvvatlash, yaxshi gap yoki pul tomonidan yordam hech qaysi ololmayapti. Bugungi videomiz именно pul haqida, pulga bo'lgan munosabat haqida edi. Men o'zimni fikrimni boricha aytdim sizlarga. Kim qanday qabul qilsa, qabul qiladi. Endi keyingi videoda xudo xolosa men sizlarga bitta kichkina surpriz tayyorlab qo'ydim, chunki kontraktlar hamma joyda qimmat, men o'zim ham bilaman. Mingtalik universitetlarga kirmoqchi bo'lganlar ko'p, lekin kuchi yetmayapti. Men keyingi videoda sizlarga bir kichkinagina surpriz, ya'niki nima desam, izlanib bir topgan universitetimiz haqida aytib beraman. Universitetda kontraktlar qimmat emas, universitet juda ham yaxshi. Ana shu universitet haqida keyingi videoda qilib chiqaraman sizlarga. O'shin video ma'qul bo'lgan bo'lsa, klass bosinglar. Agar mening fikrim bilan, mening fikrim noto'g'ri bo'lgan bo'lsa, mening fikrimga qo'shilmasangiz, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Keyingi epizodlarda ko'rishguncha, xayr.